kim yig'laydi ellik oltinchi bob ko'ngilli bo'lib ishla ko'hna fors maqolida shunday deyiladi men poyabzalim yo'q deb yig'layotganimda oyoqlari yo'q odamni ko'rib qoldim bu maqol menga favqulodda hikmatga ega bo'lib tuyuladi axir muammolarimizni shirib toshiraversak o'zimiz ega bo'lgan har qancha shukrona aytsak arziydigan ne'matlar nigohimizdan panada qoladi agar siz yaqinlaringizga o'z qimmatli vaqtingizni hadya etsangiz o'zingizga qaraganda hayot ne'matlaridan kamroq bahramand bo'layotganlarga ko'mak tariqasida muntazam ravishda ko'ngilli bo'lib ishlasangiz o'z umringizning qanchalar rang-barang va boy ekanligiga yana bir bor iqror bo'lasiz yirik sug'urta kompaniyasining sotuv bo'limi xodimlariga yetakchilik yo'l yo'riqlari haqida ma'ruzamni o'qib bo'lganimdan keyin yonimga kelgan bir kishi o'zini firmaning eng yaxshi xodimlaridan biri deb tanishtirdi xodimning fikricha ishda işte muvaffaqiyatga erishishning siri shundaki u haftada bir necha soat vaqtini hayotda omadi kelmagan odamlarga ko'mak berishga sarflaydi boshqalar menga qaraganda yomonroq yashayotganini ko'rishim o'zimdagi yaxshi narsalarning qadriga yetishimga yordamlashadi bu yaxshi narsalar o'z o'zidan paydo bo'lib qolmaganini tushunaman eng muhimi esa chindan ham menga ehtiyojmand odamlarning turmushini ozgina bo'lsa ham yaxshi tomonga o'zgartirishimga dalda bo'ladi frantsuz insonparvar shifokori albert shveytser aytganidek sizni qanday qismat kutayotganini bilmayman ammo boshqa narsani bilaman faqat insoniyat baxt saodati uchun xizmat qilish imkoniyatini izlagan va uni topganlargina baxtli bo'ladi amerikalik adiba eni moro linbergning so'zlarini ham eslaylik faqat minnatdorchilik bilan to'lov to'lab bo'lmaydi hayotning boshqa sohasida shunday turdagi nima bilandir to'lash lozim valyantyor sifatida ko'ngilli bo'lib ishlash sizga atrofdagilarga yordam berish va o'zingizga ko'maklashganlar <laughs> bilan <laughs> hisob kitob qilish imkoniyatini yaratadi